assalomu alaykum Koduz uchun maxsus haybernet darslariga xush kelibsiz yana bir marta assalomu alaykumlar sizlarni hayberne daslarida ko'rib turganimdan bog'oyatda xursandman bugun sizlar bilan xudo xohlasa studentni delete qilishni ko'ramiz ya'ni shu mavjud bo'lgan studentni ma'lumotlar bazasidan ya'ni database'dan delete qilishni o'rganib chiqamiz ya'ni delete query yozishni ko'rib chiqamiz haberneta delete query qr yozishnionta usullari mavjud man hozir harbir session classes degan maqolaga kirdimda de, va o'sha o'sha joyda shu delete delet qidirib topdim mana uni uchida turgan ekan va o'sha orqali oddiygina shu e, ma'lumotlar bazasidan nimadirni delete qilib yuborishimiz mumkin bu ikkita query bilan ishlatiladigan o'zini alohida metodi hisoblanadi ammo biz o'sha create query e, metodi orqali ham uni alohida delete qilishimiz mumkin sizlar bilan uni ham buni ham bugun xudo xohlasa ko'rib chiqamiz endi bugun balki mana shu darsda balki undan keyingi darsda uni o'zingiz tushundingiz i demak biz oddiygina shu dilet uh, metod yozamiz man har doimgidek o'sha eski kodni olib kopi pon qilishni boshlayman noldan yani yozib o'tirmayman demak mana bu joylarni bilasiz konfiguratsiya qiladi yaratadi yaratiladi xullas и biz endi idsi mana shu mesga iydisini berib yuboramiz idsi shunga teng bo'lgan studentni delet qilishimiz kerak bo'ladi demak metodga o'sha studentni idsi keladi biz o'sha studentni ma'lumotlar bazasinin olamiz agar shunaqa student bo'lmasa so'kib so'kib oxirida prosta return qilib qo'yamiz va hammasi shiki piki bo'lganidan keyin biz mana shu joyda ihen tochka delet deb delet degan metodga mana shu nimani berib yuboramiz bektni Abik, obyektni o'zini berib yuboramiz va mana shu metodni o'zi delet from student tirs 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 bir balo bir balo bir balo bir balo degan narsalarni o'ziyaratib qo'yadi hozir o'sha bir balosini tushuntirib beraman oddiygina delete from student kerat bo'lib ketdi delete from student where id teng falonchiga degan qerini o'zi yaratadi mana shu nimani o'zi yaratib qo'yadi va bu narsa bizda transaktionni ichida bo'lishi kerak va transaktionni oxirida komit qilib qo'yamiz va shuning bilan mana bizni metodimiz tugadi ya'ni shu orqali biz studentni ma'lumotlar bazasidan o'chirib yuborsak bo'ladi oddiygina demak mana bu yerda select selec bo'ldi va mana bu joyda oddiygina yani o'sha delet studentni delet qilib yubordik i delet metodini hozir chaqirib test qilib ko'radigan bo'lsak studentni o'zini delet qilib yuboramiz idisi birga teng bo'lgan studentni demak delet deb idni birni de berib bir bir yuboramiz va bismilloh deb ishga tushirishni şey boshlasak bizda mana shu student delit bo'lishi kerak hop student so'zi nimagadir shu mikrofonda' g'alati eshitiladida shuning uchun uni ahamiyat bilan uqroq seknroq aytishga harakat qilyapman ba'zia student bo'lib qoladi student bo'lib eshitiladida lekin student deb aytganman opi mana bu joyda ishga tushirsak mana bizda o'sha ids birga teng bo'lgan student o'chib ketdi va mana mana shu qri yaratildi hop qaranglar mana bu yerda ikkita select, ikkita query bo'ldi birinchi selectga bo'ldi ya'ni mana bu oldin datab select qildik va keyin uni oddiygina delete qildik endi bu delete qilishning birinchi usuli edi buni yomon tomoni ikkita query ketadi oldin mana shu entity bor yoki yo'qligini biz topib olishimiz kerak keyin uni biz delete qilishimiz kerak bo'ladi и oddigina delete qilishimiz mumkin aslida mana shundan bitta bitta qilib qo'yishimiz mumkin edi lekin unaqa ikki yo'lni hali ko'rsatmayman vaqt soati kelsa xudo xohlasa ko'ramiz sizlar bilan mikrofon нормальный turibdi degan umiddaman demak hozir sizlar bilan kredit query metodi orqali delete qilishni ko'ramiz ya'ni mana bu yerda hozir delete kredi query orqali olib turamizda biz unaqa tekshirib o'tirmaymiz и oddiygina yozib qo'yamiz kredit query qilib delete student from student nt where id teng falonchiga deb mana shu mana shu joyda parametr deb id id o'zgaruvchisiga metodga ke kelgan id ni qo'yib qo'yamiz mana bu joyi nihoyatda keragi yo'q mana bu joylar ham keragi yo'q biz tranaktionni mana bu yoqdan oshib qo'yamiz ndankeyin yara qo'yamiz bo'ldi shuning bilan ho'p hoproha kalla qo'yib a nargizni o'zgartirish kerak edi man adashib buni o'zgartirib yubordim нiчего joyini o'zgartirib qo'yamiz hop delete using yani delete using chq deb q' hehq orqali delete qilish bo'ldi mana bu oddigina delete bo'ldi bunda biz oddiygina shu metodlar orqali hammasini chaqirib delete qilib qo'ydik mana bu joyda bitta query jo'natamiz va o'sha qrida faqatgina shu delete q jo'natib delete qilib qo'yaveramiz va hokazo o'ylaymanki bu tushunarli bo'ldi I buni chaqirib ishlatib ko'radigan yani, bo'lsak mana mana shu joyda o'zini yozib qo'yamiz endi 2 ikkini deb yuboramiz I mana buni bittasini o'chirib qo'ysam va bismillah deb ishga tushirsak bizda hozir ids ikkiga teng bo'lgan student ma'lumotlar ya'ni data o'chib ketishi kerak nimaga shu databe deyman dedim lekin ma'lumotlar bazasi tebllar jadvallar hop nimagadir qr ishlagani yo'q qaranga chunki biz e, qrni yaratdik lekin qurni eicute update metdni chaqirmadik update adetmetni chaqirsakgina mana bu qr ishga tushadi qaytadan hoshmasdan ishlatib ko'ramiz ba'zi o'quvchilar shu zadacha bersam bo'ldizmi tekshirdingizmi desam ha tekshirdim deydi lekin nihoyatda hech narsa tekshirmagan bo'ladi xuddi shunaqa yozib ketadi masalan nimadir esdan chiqib qoladi shu bilan funksional bo'ldim deb o'ylaydi lekin hayotda bo'lmagan bo'ladi xullas bo'ladi xullas keyin keyinmo men keyin u keyin gap eshitgan bo'ladi xullas tushundingiz uyog'ini xullas i oddiygina ko yozdik shu bilan ids ikkiga teng bo'lganda biz hozir mana deret qilib yubordik va hokazo o'ylamanki bu narsalarni tushundingiz demak sizlar bilan mana shu darslar davomida habernetda oddiygina shu krud operationlarni bajardik endi faqatgina krud emas biz har bitta operationni ikkita ikkita uchta yo'llar bilan bajarib chiqqanimiz uchun biz hozir darslaimiz hozir biroz cho'zilib ketdi lekin maqsad o'sha habernetda kuri yozishni shu o'rganish va shu urlar bilan ishlashni o'rganish bo'ldi demak keyingi darsda xudo xohlasa endi inti klass insti klassga qaytib kelamiz va inti klassda mana bu joydan avoinrement qilishni sizlar uh, menej qilib o'rganib chiqamiz demak keyingi darsda ko'rishguncha xayr omon bo'ling va har doimgidek don't be silly and develop your brain